Dikkat kıtırıyorlar. Kitap okuyduyan, ders okuyduyan ülkeler. Hasan-ı Basri'den soruştu. Ey Abu Said, men Kur'an halkasında oturamam. Adamlarga Kur'an'dan ders veremem. Şu vakitte onam keşke avukatını yemezden meni kütüp yüde oturadı. Şunu de kılış, men için halal boladı mı? Onam avukat yemezden meni kütüp oturuşu halal boladı mı? Hasan-ı Basri cevap verdi. U bilan kechki ovqatni yeyishing va mana shundan onangni ko'zi quvonishligi men uchun tatovu qiladigan hajlaringdan ko'ra afzalroq dedi. Bu Qur'on tilovati emas. Ikkinchi marta, uchinchi marta borgan haj ibodatingdan ko'ra onangni oldida o'tirib, u bilan ovqatlanib, uni ko'zini quvontirishing dedi. Oshim bor somor deb ketamiz. Birodarlar, o'sha ulfatlar ham topiladi. O'sha osh ham, dimlama ham, go'sh ham topiladi. Ammo ota-ona topilmaydi. Bunu yo'qotganlar biladi. Doğru mu? Bunu yo'qotganlar biladi. Usmon roziyallohu anhu davrida narx-navolar ko'tarildi. Bitta xurmo daraxtining narxi 1000 dirhamga yetdi. Bitta xurmo daraxti 1000 dirhamga yetdi. Usoma ismli sahoba. Uni onasi jummor yeyishni xohladi. Jummor bu ana shu xurmo daraxtini qalbi deylar ekan, kesib olinar ekan. Bitta daraxt 1000 dirham, 1000 dirham turadi. O'g'lim, jummor yegim keldi-da dedi. Bu sahobi yigitning uyida bir dona xurmo daraxti bor edi. Hech ikkilanmadi, borib turib shart kesdi, o'rtasidan jummorni chiqarib onasini qo'liga berdi. Ashoblari, "E nimaga bunday qilding, ey? Hozir xurmoda qanchaligini bilasanmi narxi?" Usoma nima dedi? "Nima qilay endi? To'yg'izida jummor yeyman deb." Usoma nima dedi? Onam yeyishni xohlagan ekan. Agar jonimni so'raganida ikkilanmasdan jonimni ham berardim dedi. Birodarlar, onasini, otasini duosini olib qo'yganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Va ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon 1-2 bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bugun zo'rdir. Bugun ishlar yaxshi bo'layotgandir. Bugun tani sog'dir. Bugun hurmati joyidadir. Ammo oq bo'ldimi? Qarab turing. Chunki aytdik, gunohlar bor. Oxiratga qoladi faqat jazosi. Günahlar var, dünyada hem özü de aradı. Şundan bittası, ata anası yok buluştuk. Ata anası ötüp etkenler, ata anasını, suratını körüp yığılıyordukenler, ata anasını soğungenler, hizmetini zor kılıç gibi yürgümeyen buradarlar, eğer kayıtıp yiyen de, nimalarda muhayyakı vererdiler. Eğer kayıtıp yiyen de, nimalarda muhayyakı vererdiler. Ata anası triler, ana şu pişeyman diyemezdik için, başımızga qo'ngan qush ular pirra tushib ketishi mumkin. Xizmatini qilib qolaylik, duosini olib qolaylik. G'animat bilaylik. Onasi bilan yashayotganlar kunora ayolingizga, o'g'lingiz yoki qizingizga bir narsani ko'tarib kirasiz. Albatta onangiz buni ko'rib turib xursand bo'ladi, oilasiga olib kelyapti deb. Lekin sizdan bir ozgina e'tiborni xohlaydi. Falon pulli narsa bo'lishi shart emas. Bitta papoq kim otasini o'ldiradi deb qo'yadi. Sizga aytmaydi. Ukezga aytadi, akezga aytadi. Tushunarlimi? Xitoyga borasizlar, Turkiyaga borasizlar, Hajga borasizlar, Germaniyaga borasizlar, Koreyaga borasizlar. Borganda spiska bilan podarka olishni boshlaysiz. Onangiz bilan otangizdan boshlang. Chunki 5 yil qoldimi, 10 yil qoldimi Alloh biladi. Xotinga, o'g'ilga, qizga bir narsa ko'tarishdan avval ota-onaga mochuntaga solib qo'ying bir narsani. Chunki g'animat. Chunki g'animat. Bir aylanib kelaylik deb enani qoldirib qo'yib, otani qoldirib qo'yib chiqib ketaveradi o'g'il bola, xotinini bolalarini olib. Xursand bo'ladi ota-ona, bola chaqasi yaxshi qarayapti deb, lekin ozgina e'tiborda xohlaydi. Boradimi, yo'qmi, so'rab qo'yaveraylik. Dada, ha, oyi, ha. Borasizmi, na ketyapti, yuring. Chiqib ketayotganda emas. Darvozani yopib qolayotganda emas. Kelib bormoqchi bo'lgan paytingizda, rejalashtirayotganingizda, nimaga bormoqchimiz, vaqtingiz bormi, toqatingiz bormi, xohlaysizmi borishni? Zaynul Abidin, Ali ibn Husayn, onası bilan bir tovoqdan ovqat yemas ekan hiçcham. Bir tovoqdan ovqat yemas ekan. Nima uchun bunday qilasiz desa, bitta tovoqdan ovqat yesam, ehtimol onam olmoqchi bo'lib turgan luqmani ertaroq olib qo'yishim mumkin. Dilini ortib qo'yishni xohlamayman, shuning uchun alohida yeyman der ekan. Birrul volidayn va ota-onaga oq bo'lishlik. Bu ikkalasi hech qachon teng bo'lmaydi. Biri duolar ijobat qilingan,
hurmat ko'rsatilgan banda bo'ladi. Ikkinchisi esa mal'un bo'ladi. Va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota-onalarga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi. Ota-onaga yaxshilik qilishlik Alloh azza va jallaning buyrug'i. Ko'zimizni katta ochaylik. Har qancha taqvodor bo'laylik, har qancha ibodatxon bo'laylik, agar ota-onamizni rozi qila olmasak, qilayotgan amallarimiz habada bo'lib ketishligi xavfi bor.